Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz H harfi hakkında. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kalıp H işlet yapmak. Ana şu H. Bu, özümüzde Hasan, Halim, şunaki H'ye okşap getirdi. Bu yumuşak H. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Dege H. Mana bu. Alohida shakli bu so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Eslab qolamiz. Chunki yana shunday shunga o'xshash harflar keladi. Faqat mana bu o'rtasida nuqta bo'lsa, tagida nuqta bo'lsa, u J harfi bo'ladi. Agar nuqta tepiga, boshiga chiqib qolsa, u qattiq X harfi bo'ladi. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa, bu yumshoq H harfi bo'ladi. Xo'p. Halib. Mana Halib. Sut degani H'ni boshda keladigan shakli tepasida A keldi, A'ni o'qidim. Halib. Mana bu L. L'ni I'sini cho'zdim. Nega? Y keldi. Y'dan oldindagi harfda I. Ya'ni Y'ni hech qanday harakati yo'q. Oldidagi harf I. Shuning uchun men I'ni cho'zdim. Halib. B'ni tebrataman. Bitta nuqta bo'lsa B, ikkita bo'lsa Y. Mana shu ikkita nuqta tepaga chiqib qolsa nima harf bo'lar edi? T bo'lar edi. Halib. Sut degani. Milh. Milh. L'de to'xtab qoldim. Nega? Tepasida dumaloq belgi. Mana bu M harfi. Milh. Tuz degani. Milh. Xo'p. Nahnu. Nahnu. Biz degani. Nahnu biz degani. Ana men degani. Anta sen. Nahnu biz. Mana N harfi. Bitta nuqta. Bu ham N harfi. Bitta nuqta. Bu H. Yumshoq H. Nahnu. Tushunali? Avvalgi darsda N H bo'ldi. Bu H. H. H harfi nahnu. Nahnu biz degani. Habl. Habl arqon degani. Habl. Ha b bda to'xtab qolaman. L. Habl. Mana bu L harfi, bu H harfi, bu B harfi. Xo'p. Halib. Mana lug'atlari. Halib sut degani. Nahnu. Nahnu biz degani. Habl arqon. Milh tuz mana. Milh tuz. Lahm go'sha o'zimiz ham go'sh kerak bo'lsa lahm go'shdan bering deymiz-ku. Ana lahm go'sht. Milh tus. Milh tus. Lahm. Lahm go'sht. Milh tus mana ikki bor kelib qopti tus. Xo'p, zarari yo'q. Mustahkam bo'ladi. Ha mana. Alohida kelgan shakli yarmi tepada, yarmi pastda qolar ekan. Boshida, o'rtasida bir xil, ya'ni chiziqchadan tepada yozamiz mana. Mana bu H harfi oxirida keladigan shakli mana H qo'l berar ekan. Xo'p, Halib, mana Halib. Yana takrorlaymiz. Birinchidan, ikkinchidan yozilish o'rinlarini ko'rib olamiz. Boshqa harflarni ham. Halib sut degani milh mana lh qanaqa holatda kelyapti? Chiziqchadan pastda yozamiz-a, yozsak daftarimizga yoki boshqa yerga, boshqa yerga. Milh tus. Nahnu biz. Nahnu biz. Habl arqon. Xo'p, ana endi mana bu nima harf edi? M. Man anta. Anta sen edi. Man nima edi? Kim. Man anta. Sen kimsan? Man anta. Sen kimsan? Ana hakim. Ana ana hakim. A n a. Ana hakim. Men donishmandman. Ana hakim. Mana bu K harfi. Bu M harfi, bu ikkita nuqta pastda bo'lsa Y harfi bo'ladi. Ana hakim. Li habl. Li nima edi? Menda bor, to'g'rimi? Lana bizda bor. Laka senda bor. Li habl. Menda habl. Nima bor? Arqon bor. Bugungi darsimiz shundan iborat.